qanchalar nokas. Bolamni boshimda erkalab mana, toychoq bo'lib manu chuding bolam deb, kasalvant onamni ko'tarmab mana. Hali ayolim deb atamaganni, chimildiqqa qadar ko'tarib mana. Menga hayotini tutgan onamni, bir bora qo'limda ko'tarmab mana. Menga atalmagan shirin so'zi yo'q. Qarang ajinlarda qo'lim bor ana. Erkalatay desam afsus o'zi yo'q. Bir bora qo'limda ko'tarmab mana. Men egasi edim jabr onini. Tomog'imdan o'tmay turgan nonini. Menga ilinardi hatto jonini. Bir bora qo'limda ko'tarmab